Assalomu alaykum, qadirdon muxlis. Siz bilan har doimgidek o'zining barcha uchun birdek qiziqarli bo'lgan va siz so'ragan kerakli tarixiy ma'lumotlar ila siz sevgan ardog'ingizdagi kanal Turfa olam. Yaxshi bilasiz, 2006-yilning 30-dekabr kuni Iroqning sobiq prezidenti hisoblangan Saddam Hussein mazkur mamlakatning poytaxti hisoblanmish Bag'dod shahrida dorga osish yo'li orqali qatl qilingan. Ushbu jarayonni video tasmaga muhrlagan ommaviy axborot agentliklari ham mavjud. Sevimli kanalingiz Turfa olamning bugungi sondagi roligi orqali biz sizning e'tiboringizga Saddam Husaynning o'limidan keyin ancha yil o'tib e'lon qilingan, uning tirikligi bilan bog'liq bo'lgan, bir-birini takrorlamaydigan kerakli tarixiy ma'lumotlarni taqdim etamiz. Marhamat, tomosha qiling. Bulgariya, Ispaniya, Yugoslaviya, Kuba va Kuvayt kabi davlatlardagi eng oliy ordenlarga loyiq topilgan va shu ordenlar bilan mazkur mamlakatlarning rahbarlari tomonidan shaxsan taqdirlangan Saddam Hussein. Bilmasangiz aytamiz, bir emas, ikki oliy ma'lumotli yurist hisoblanadi. U Qayr va Muntasiriya universitetlarining yuridik fakultetlarini tugatgan. Hukumat tepasiga 1979-yilning 16-iyul kuni kelgan Saddam Hussein. Buni eshitgansiz, 2001-yilning 11-sentyabridagi Nyu-Yorkdagi portlashdan keyin yadro qurolini ishlab chiqarishga urinishda ayblangandi. Bu ayblovlar esa, bu ham sir emas, Amerika Qo'shma Shtatlarining va Buyuk Britaniyaning Iroq hududiga qo'shin kiritishi, shuningdek, Saddam Husaynni qamoqqa olinib, qatl qilinishi bilan xotima topgandi. Biroq 2017-yilning 20-yanvaridan 2019-yilning 1-yanvariga qadar Amerika Qo'shma Shtatlari mudofaa vaziri sanalgan James Norman Mattisning dunyoga o'zining eng yangi va ishonarli axborotlari bilan tanilgan CNN telekanalida to'g'ridan-to'g'ri efirda aytgan gaplari butun jahon siyosiy olamining vakillarini o'ylantirib qo'ydi. Sababi James Mattis CNN telekanalidagi to'g'ridan-to'g'ri efir paytida Iroq prezidenti Saddam Husaynni bu mamlakatga Amerika Qo'shma Shtatlari qo'shin kiritishidan ancha oldin, aniqrog'i amerikaliklar uni qo'lga olishidan ancha oldin Venesuelaga ketgan deya axborot beradi. Unda Saddam Husaynni dorga osilishiga qanday izoh berasiz degan muxbirning savoliga Amerika Qo'shma Shtatlarining sobiq mudofaa vaziri James Mattis: "Bu faqat va faqat Kongressni tinchlantirish uchun qo'yilgan bir sahna ko'rinishi edi" deb javob bergan. James Mattisning gaplariga ishonadigan bo'lsak, Saddam Hussein Venezuelaga samolyotda Iroq poytaxti Bag'dod shahridan parvoz qilgan. Sobiq AQSh mudofaa vazirining Saddam Hussein haqidagi gaplarini esa Venezuelaning 2017-yilning 2-avgustidan buyon tashqi ishlar vaziri hisoblangan Jorge Alberto Monserrat fantastika deb izohlagan. Bundan tashqari, Jorge Alberto Monserrat James Mattisni aqldan ozgan kishi deb baholagan. James Mattisning Saddam Hussein tirik ekanligi haqidagi axborotini eshitmagan bo'lsangiz eslatamiz. Undan ancha oldin, aniqrog'i 2011-yilda Misrlik muxbir Anis al-Dehhadi butun jahonga faktlari va isbotlovchi dalillari bilan taqdim qilgandi. Endi har doimgidek faktlarga yuzlanamiz. Anis al-Dehhadi Bas News axborot agentligi orqali Saddam Hussein bilan 2011-yilda Liviya, Eron va Saudiya Arabistonida uchrashgani va undan intervyu olgani haqida ma'lumot bergan. Shuningdek, muxbir Bas News axborot agentligi orqali Saddam Hussein bilan bo'lgan, shu joyga diqqat qiling, 2011-yildagi suhbatning audio yozuvini taqdim qilgan. 2011-yilda esa Iroq prezidentini osib o'ldirilganiga 5 yildan oshgandi. Har holda 2006-yilda Saddam Hussein qatl qilindi degan xabar dunyoga tarqatilgandi. Biroq ushbu axborotni, ya'ni Saddam Hussein bilan bo'lgan suhbatning audio yozuvini Bas News axborot agentligi orqali aynan Iroq prezidentining tug'ilgan kuni, aniqrog'i 2011-yilning 28-aprel kuni e'lon qilingani nafaqat Amerika Qo'shma Shtatlari, balki o'sha paytda butun jahon ommaviy axborot agentliklari e'tiborini ham o'ziga tortgan. Bu audio yozuv 2011-yilda Rossiyadagi qator radio stansiyalarda va telekanallarda ham efirga uzatilgan. Eng hayron qoladigan tomoni shundaki, bu ma'lumotga, ya'ni Saddam Husaynning tirik ekanligi haqidagi ma'lumotga
Na Amerika Qo'shma Shtatlari va na Buyuk Britaniya hukumati izoh bergan emas. Ular xuddi Venezuela tashqi ishlar vaziri Jorge Alberto Monserrat singari bu paytda jim turishni ma'qul ko'rganlar. Bundan kelib chiqadiki, Iroqning ikki oliy ma'lumotga ega prezidenti hisoblangan Saddam Hussein hali tirik bo'lishi ham mumkin. Ammo bunday ma'lumotni, ya'ni Iroqning sobiq prezidenti tirik ekanligi haqidagi ma'lumotni Misrlik jurnalist Anis al-Dekhadi va Amerika Qo'shma Shtatlarining sobiq mudofa vaziri general James Mattisdan boshqa hech kim hech qanday ommaviy axborot agentliklarida e'lon qilgan emas. Roligimizni esa eramizning 127-yilida bu olamni tark etgan qadimgi grek filosofi Plutarxning mavzuga aloqador bo'lgan chiroyli gaplari bilan yakunlaymiz. O'tmishning mashhur daholarini va sarkardalarini hayotini, shuningdek, tarjimai holini bilmaslik bu butun umr go'dak bo'lib qolish bilan tengdir. Negaki, o'sha o'tmishda o'tgan mashhur kishilar va sarkardalar bugunning qanday bo'lishi uchun ma'lum bir hissa qo'shgan shaxslar hisoblanadi. Umid qilamizki, mavzuni aniq va tushunarli tarzda bayon qila oldik. Turfa olamdan yiroqlashmang. Siz umuman kutmagan turfa ma'lumotlar hali oldinda.